Hasan olib ketdi-da. Olib bo'ldi-da. Yana o'rab. Yana o'rab so'y. Shu yerda biz yangi yil bayramini kutib olgan edik. Mana bugungi hozir kechamizga juda ham ko'p mehmonlar tashrif buyurishgan. Hozir qorboboyimiz, bolajonlar uchar chirmalarda uchib kelyapti. Ularni kutib olishdan oldin bu yerga buvajonlarimiz ham tashrif buyurishlar. Undan shu bilan birgalikda mahalla faollari, yoshlar bilan ishlash agentligi rahbari Meliboyev Ilhomjon tashrif buyurgan. Va shular bilan qatorda xotin qizlar faoli Gulgiraxon Shodiyeva. Bular ham sizlarga yaxshi tilaklarini bayon etishadi. Hozir hoji onalar o'zlarini duolaring bilan bugungi kechamizni ochib bersalaringiz. Marhamat. Hoji onalarimizni duolari biz uchun eng kerakli. Oldin olma duo oldiga maqol bor. Qani? Assalomu alaykum. Mehribon onajonlar, hoji onalar, hoji otalar va farzandlari, hammalaring iloyim qutlug' kunlarga, muborak kunlarga keldik. Allohga shukr. Hamma yo'g'imiz to'kin chochin, hamma bolajonlarimiz o'qimishli, farzandlarimiz kamolga yetsin iloyim. Shunday farzandlarni voyaga yetkazgan Ulug' akamga, o'g'lapamga mingdan-ming rahmat. Har yili bolajonlarimizga, mahalla ko'ydagi insonlarga shunday chiroyli ulg'ayon kunlarda bayram qilib ko'ngil ko'taradi. Bu farzandlarimiz bayram kunlarda xursand bo'lishiga qanchalik ota-onalar xursand bo'lishi, hammamiz prezidentimiz shunday kunlarni yaratib berganligiga shukr. Xonijonimiz sog' bo'lsin, mo'jizaxon ishlariga rivoj bersin. Hamma ishlarda oldinga yurg'izsin. Farzandlarimiz Qur'on o'qiydigan va juma namoziga boradigan 5 vaqt namoz o'qiydigan farzandlar bo'lsin iloyim. Ota-onalarimiz hoji safarlarga olib boradigan o'qimishli, bilimli insonlar bo'lsin. Va'damizda katta kichiklarimiz sog'ligi, salomatligi iloyim yaxshi bo'lsin. Iloyim Xonijonimiz sog' to'ylarda shunday ulg'ayon kunlarda uchrashishni nasib etsin. Bundan
bo'lsin. Qariyalarimiz iloyim sog' bo'lsin. Farzandlarimizni kamolini ko'rishni nasib qilsin. Hamma farzandlarimiz o'qimishli, chiroyli insonlar bo'lsin. Yurtimiz obod bo'lsin. Meva-chevali har tomonlama to'kin-chochin bo'lsin. Mahalla ko'ylarimiz tinch bo'lsin. Yurti olamimiz yaxshi kunlarda erishaylik. Mo'jidaxonni ham iloyim ishlariga zafar tilaymiz. Bunday barakotli, bunday ixlos qiladigan nimalarni tashkil qilganligiga rahmat. G'ulom akamga, o'g'lapamga kattadan katta rahmat. Ishlarni boshqaga. Amin. Alloh akbar. Rahmat, yashanglar, sog' bo'linglar. Sekretariy bo'lamiz. Xo'p, bolajonlar. Bitta qo'shiq qo'yib yuborishdan oldin bizning mahalla raisimiz ham tashrif buyurgan judayam ehsonli, hammaga homiylik qiladigan, xalqini mahallamda yonib kuyib yashaydigan G'ayrat aka Po'latov tashrif buyurgan. Qarsaklaringiz ostida G'ayrat akani mikrofonga taklif qilamiz. G'ayrat aka bilan birgalikda Talabjon bizning mana shu uchastkavoyimizni ham taklif qilamiz. Marhamat. Qarsaklarimizga qizimiz kattaroq. Assalomu alaykum, hurmatli mahalladoshlar, onaxonlar. Kirib kelayotgan 2023 yil bilan barchalarga she'rlarimizdan o'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan hammalarga tabriklayman. 2023 yil hammaga omadli, baxt saodat keltirgan yil bo'lib qolsin. Bugungi tadbirni tashkillagan barcha homiylarimizga, bu tashabbuskorlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. 2023 yil to oxirigacha shunday xursandchilik kayfiyatda o'tishini Allohdan tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat. Assalomu alaykum, mahallamizning eng mehribon onaxonlari va lobar ayollari, jajji shirin bolajonlarimiz. Sizlarni 2023 yil bilan chin qalbdan tabriklayman. Dunyodagi yaxshi tilaklarni tilayman. Birinchi o'rinda mahallamiz, oilamiz tinch bo'lsin. 2023 yil hammamizga omad va baxt olib kelsin. Mana shu tadbirni tashkillagan Mavjud opamga katta rahmat aytaman. Hammalaring tinch bo'linglar. Rahmat. Sizdan tabriklaymiz shu mahallani Toshko'prikni. 2023 yil oilalarga barobar tinchlik, omonlik, sog' salomatlik tilayman. Yanagi yilda mana shunday hammamiz yana xursandchilikda shu davradan kam bo'lmasdan yuraylik. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, yashanglar. Sizlarga katta rahmat. Men uchun aziz bo'lgan bir mehmonimiz bor. Mana shu bizim mahallaga ilk faol qatnashayotgan, har bir tadbirlarda ishtirok etadigan, jon kuydirib, mana shu hokimimizni, prezidentimizni topshiriqlarini yurakdan bajarib kelayotgan bir tajribali bir ukamiz bor. Shavkatjon Rustam mahallaning hokim yordamchisiga qarsaklaringiz ostida so'z beramiz. Marhamat, yugurgilar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Marg'ilon mahalla fuqarolari yig'inida faol onaxonimiz xonadoniga xush kelibsizlar. 2023 yil barchamizga omad, baxt olib kelsin. Har birimiz xonadonimiz to'kin sochib bo'lsin. Kambag'alchilikni qisqartirib, endi bizning asosiy ishimiz aholi kambag'allikdan chiqarish bo'lgani uchun sizlarga faqat yaxshi kunlar, yaxshi davralar nasib qilsin. Iloyim Allohim biz ham doim sizlarni hurmatlaydi, izzatlaydi bo'lish nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga rahmat mehnatlaringiz uchun. Xo'p, hurmatli tadbirimiz qatnashchilari, endi hammamiz ko'tarinki ruhda bugungi tadbirimiz boshlaymiz. Bugungi tadbirimizni va bugungi bayramimizni asosiy qahramoni kim, bolajonlar? Kim? Hammamiz birgalikda qahramonni taklif qilamiz. Taklif bor. Qani Qorboboni yonida
Texnik sabablarga ko'ra ozgina chekinish bo'lyapti. Qarilar bizim Qorboboning judayan kalligasi kuchli. Multfilm qahramonlari, qorqizlar, maxluqimiz ham bor edi. Qani endi qatnashchilarimiz. Qani mana ko'ryapsizlarmi? Voy, Nabirajon kesinchi beraman. Barakalla, hurmatli qo'rqiz. Bularga tanishtiring. Bular kimlar ekan? Ertak qahramonlari. Bolajonlar, televizor ko'rayotganda bu qahramonlarni ko'rganmizmi? Demak, ularni tanishtirishni hojati yo'q. Aziz bolajonlar, hurmatli onajonlar, hammangizni kirib kelayotgan bilan tabriklayman. Oilangizni xotirjamlik tilayman. Hammangizga kirib kelayotgan yil xayr barakatli bo'lsin. She'r aytinglar, kim biladi? Mana biladi. Qani, Qorboboning yevana nabirasi. Laqda o'yinchoqlar Qorboboning boplari javob deb topishmoqmas. Bolajonlar shoshadi yangi kechasida bir ajoyib darofat. Yangi qor yog'sa tabiatdan saxovat. Barakalla. Qarsilar bo'lmayapti. Pochtayay ochig'imda qizaygashi mana to'ying bir qarang. Voy barakalla qizim, barakalla. Qani mana kichik ekan. Bizni Qorboboning kishi bolasi bo'lsa kerak. Sizlarga maqom berman deyapti. Ruschada she'r ishladi. Mama Blanka está кошка свидание даром кошку умывала нос. Грязь из фуражила, посвелила, попилила. Видно, есть мороз. Voy молодец, умница моя. Спасибо. Ой, mana. Voy barakalla, mana xodimlarimiz tomonidan. Qaysi buraydi? Qorbobo sovg'alar. Mana masjid. Voy молодец, yana bormi? Orada nima qilamiz? She'rlarimiz bilan qatnashamiz. Qani o'zinglar bilan shu qo'shiqlarimiz bilan Qorbobo multfilm qahramonlarini o'yinga taklif qilamiz. Marhamat.
Yangi yil kutyapsizlar, intizorlayapsizlar. Ilo yangi yil hammalarga baxt, omad, uyingiz tinchlik, xotirjamlik, barakatli kelsin. Bolajonlar qani kim? Yaxshi o'yinga tushsa o'shanga bir chiroyli bir sovg'a beradi. Ana. Bormi o'yinga tushishga? Sherakchami? Marhamat. Bolajon, qarimga keling-chi. Bilamizmi shu? Xor bobojon, mayda shu aytib berar ekan. Ishlab o'tishib, tezlik ketdim, gana tozalashib, oilaga ketdim. Biz iqrorimiz ishga tayyorlik ko'rishni ishlasin. Sovuq bo'lsa, ista uyimizning pechkasi. Voy judayam, bu qizim bola o'g'il bola ekanman. O'g'il bolamiz katta bo'lsa rahbar bo'ladi. Yana kim biladi? Qani, mana shu nevarangiz biladi yo'qmi? Yana. Tushundilaringmi? Hammalaring mana shu yerda hamma orzulaydi, yetuvinglar deyapti. Yana kim biladi shu? Yana o'zingizga qo'yvoramiz. Мама, бабушка, сестра, все наряднее, сестра, принимаем поздравления, хоть у них не день рождения. Каждый праздник три подарок и покинул ночью ярко, а еще сюрприз и слезы, испекли мы спарку, ждет, перемыли всю посуду, навели порядок всюду, мы забыли слово лево, что наш женский день, а сестра спросит нас, это будет каждый раз. Judayam yaxshi, barakalloh. Xor bobojon, hozir siz mayda va'da berdingizki, qaysi ayajonimiz, qaysi onajonimiz kim chiroyli raqsga tushsa, Chiroyli sovg'a beradi. chiroyli sovg'a berar ekan. Qani, sho'qiga cho'lamiz.
Telefon gapiradi. Kızımız birinci oturumu var. Endi işçisi yok, endi kapağın bir işi yok. Barbarımızı tamamlayın da. Hop. Alkışlar dilemiz. Ota-onalar çapıyor çokturarız. Bollarımızga jangon olib ketdi. Ketdik. Marhaba, bu bilan yo'qmi? Qizimiz bir-birimizga o'ynaymiz. Yaxshi o'ynaymiz. Quyon yillar sakrab o'ynaymiz. Yutmadik-ku. Ayni eshitdim. Qorbobochi spiskaga yozyapsiz g'oliblarni. Hozir keyingi qizimiz yana qatnashadi. Saqorab ekan, yana bir qatnashadi. Keyin g'olib bo'lishiga. Ayajonlar Qorbobochi. Marhaba. Otlarlarni kisqilarni qoqishimiz. Onajonlar tayyormizmi? Ko'tarib turing. Ko'tarib emas. 1, 2, 3. Umidani
Qayta taqilamiz endi. Qaytaramiz, to'g'ri. To'g'rilamiz, ikki barobar turadi. Atirgulum, atring qayga araladi. Siz qo'ydingiz. Davom etamiz. Bolajonlar tayyormizmi? Bolajonlar yana atrofga chiqib chaqir cho'qqa. Bolajonlar chaqir chiqib. Siz nima birinchi marta teksagan? Bak küçüyor da. Gapni eshitinglar, sizlar chekkaga chiqib, yo'lda ota-onaga motivatsiya berib turasizlar, chaqirib. Xo'p, eshitdinglar? Davrancha yurib qo'yamiz, bolajonlar. Bolajonlar, qoch atrofda. Ayatulloh. Suv kerak. Boshlayapsiz, ketdinglar. Davom etamiz ana.
Bunga yozib borsin. Ayol o'zlari bo'lishdi. Hurmatli bolajonlar, maza qilyapsizmi? Hali davom etadi. Qaranglar, bizning yurtimiz tinchligi uchun, mahallamiz osoyishtaligi uchun, tinch mana zamonda yashayotganligimiz uchun mana shunday bayramlar qilyapmiz, to'g'rimi? Buning uchun prezidentimizga, hurmatli hokimlarimizga, hokim yordamchilariga, mahalla faollariga, qolaversa qorbobon qizlarga nima deymiz? Rahmat, barakallah, sog' bo'ling iloyim. Qorbobojon nima demoqchi kelaman. Hammalarga xudoga sog'ib kelaman. Kelishdikmi? O'sha kungacha aralashib qolaman, yana boshqa joylarga borishim kelaman. Hammalarga sog'lik salomat. Oilaviy tinchlik tilab qolaman. Doim baxtli doim hammalarning oilaviy tinch bo'lsin. To'kis sochinchilik bo'lsin. Sog' bo'la, salomat bo'la. Qo'rqsana. Ana so'zingni ayt. 2023-yilga hamma 2022da sho'lmaga orzu tilaklarini shu asar bilan qilamiz. Bunaqa oilalar ko'p bo'lsin, mahallamiz sog' bo'lsin. Hozir yapti bor. Hammaga sog' bo'la. Yana shunaqa nimalarni ko'proq tashkillantirib, qolganlarimiz ham faol bo'lsa, odamga xursandchilik bo'lsa yosharadi. Odamga xursandchilik bo'lsa, dardlaridan qutuladi. Kasallar bo'lsa, dardlarimiz bo'lsa. O'shaning uchun bunaqa davralarda, bunaqa nimalarda imkoniyat beryapmiz, foydalanib, hammamiz sovuqqa qaramasdan chiqib, hech bo'lmasa chapga olib ketaylik, o'ynab, qanchaga chorib. Bitta gap bo'lib ketdi, o'qajon siz chaqiringizga bizning kattagon rahmat. Tashkilingizga, iloyimiz bo'lsin. Shunaqa bayramlardan ko'p tashkillantirib, biz kelib, o'yin-kulgi bilan xursandchilik qilib ketaylik. Rahmat. Bizning mahallamizda har doim mana shunaqangi bayramlar ko'p bo'ladi. Yana keyingi yil kelishingiz uchun sizga omadlar tilaymiz, zafarlar tilaymiz, ko'pgina sovg'alar bilan keling. Mana bergan sovg'alaringiz uchun katta nima deymiz? Ilhomchasiga juda katta rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Xudo xohlasa. Hozir